Dada, man fokus qilishni o'rgandim. Молодец, bacham. Endi nima bo'ladi hozir bu yerda? Dada, man bu fokuslarim bilan endi maktabga borib pul ishlayman. Bachalar aldab pulni olaman qo'lidan. Ha, xohlasangiz sizga bir ikkitasini ko'rsatishim mumkin. Ha, ko'rsat bir ikkitasini, ko'raylik qani, qo'lingdan nima keladi. Mana. Uy, onangimga. Qanday qilding, bacham? Bu sachoqsiz chalg'itish uchun dada, u kutilmagan zarba beramanda shlyapani ichidan olib. O, to'xta unda, bacham. Hozir G'anini chaqirib kelaman, shu fokuslaring G'aniga ko'rsat. G'anijon, o'g'lim bor ekan, shu o'g'lim. Ha. Fokuschilik o'rgangan. Ha. Shunday fokus qiladi, hayron qolasiz. Qani, bitta ko'rsatsin, qani. Как раз bitta yangi fokusim bor. U uchun menga G'an aka kerak bo'ladi. Hali hech kim ko'rmagan u fokusni birinchilarga ko'rsataman. Voy, bu, voy! Yomon o'rgansiz, voy! To'xtanglar, to'xtanglar. Maniki emas-ku bu. Kimiki unda? O, maniki-ku. Yana bitta fokusim bor, bu 100% o'xshaydi mana. Hoppa! Ko'rdingizmi? Bas balonlari 200% sifat nazorat. Undan tashqari jahon poligonlarida sinovdan o'tgan. Ham 4 ta faslga chidamli. Zo'r пробег ham beradi. Qalay? Ana bu foydali lekin, bacham. Молодец.